Habbatus Sauda Qorasedana kapsulalari bu ko'p turdagi kasalliklardan ishonchli himoyadir. Insonni xastaliklarga chalinishi aslida uning immunitetiga bog'liq bu sir emas. Qorasedana kapsulalari qonda aynan immun himoya hujayralarini ko'paytirishga xizmat qiladi. So'nggi ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, qorasedana tarkibida o'sma saraton kasalligiga qarshi qo'llaniladigan moddalar mavjud. Qiziqyapsizmi? U holda ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Unutmang, tibbiy maslahatlar bepul. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan o'zining siz ko'pdan buyon so'ragan eng kerakli tarixiy ma'lumotlaringiz. Siz sevgan ardog'ingizdagi kanal Turfa Olam. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzudan sizga ma'lum bo'lganidek, Avliyo Sofiya ibodatxonasining tarixi bilan bog'liq bo'lgan, hali siz eshitib ulgurmagan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Roligimizda aytiladigan barcha ma'lumotlarning aniq manbasi bor va ular 2011-yilda Toshkentda Muharrir nashriyotida chop qilingan Dunyo mo'jizalari kitobidan olindi. Demak, boshladik. Avliyo Sofiya ibodatxonasi asrlar davomida ikki buyuk dinning yuragida joylashib turgandi. U nasroniylar uchun Sofiya ibodatxonasi, ming yoshli Vizantiya imperiyasi va pravoslav e'tiqodining ona cherkovi hisoblangan. Musulmonlar uchun esa Sofiya ona masjidi hamda Istanbulning gultoji edi. Barcha e'tiqodga mansub kishilar uchun 6-asr tarixchisi Prokopiy so'zlari bilan aytganda, Avliyo Sofiya ibodatxonasi umuman aqlga sig'maydigan hamda mishmishlar orqali bilganlarni to'lqinlantirib yuboruvchi ajoyib go'zallikning tantanasi edi. Osmon bilan bo'ylashib, yuqori ko'tarilib boruvchi gumbaz tepadan turib shaharning qolgan qismiga nazar tashlab turardi. Endi asosiy faktlarga yuzlanamiz. Eramizning 326-yilida imperator Konstantin tomonidan Bosporus daryosi sohillarida bir shaharga asos solinadi va unga Konstantinopol nomi beriladi. Oradan 30 yil o'tib esa imperator Konstantinning vorisi Hagia keyinchalik Sofiya nomini olgan yirik cherkov barpo qiladi. Ammo isyonkor Olomon ushbu cherkovning kulini ko'kka sovuradi. Bu davrgacha, ya'ni Olomon cherkovga o't qo'ygunga qadar cherkov umumiy 172 yil umr ko'rgan edi. 532 yildagi bu voqea, aniqrog'i cherkovga o't qo'yilishi haqiqatga biroz yaqinroq albatta. Sofiya cherkovini yoqib yuborish Qirol Yustinian yashagan davrga to'g'ri keladi. Yustinian haligacha qad ko'tarib turgan ajoyib va maftunkor obidani bunyod qiladi. Dastlabki cherkov vayron qilinganidan 39 kun o'tib, uni qayta qurish ishlari boshlab yuboriladi. Bu ibodatxona Rim ibodatxonasi uslubida quriladi. Asosiy qismi 76 ga 67 metr bo'lib, u markaziy maydonga ega to'rt burchak shaklidadir. 55 metr baland bo'lgan gumbazni bahaybat ustunlar ko'tarib turadi. Obidaning sharqiy va g'arbiy qismlarida kirish va chiqish uchun maxsus gumbazli ayvonlar bor. Muhandislikning bunday ajoyib namunasini g'oyat katta qiziqish bilan kuzatish mumkin. Yustinian Sofiya ibodatxonasining kirish qismini juda qimmatbaho toshlar bilan bezatadi. 16 kvadratli tilla naqshlar ibodatxona peshtoqlaridan nur sochib turadi. Sofiya ibodatxonasining pol qismini ustun va devorlarini turfa rangli marmar naqshlar bezab turadi. Eramizning 558-yilida Sofiya ibodatxonasi bu hududda sodir bo'lgan zilzilalar oqibatida juda qattiq zarar ko'radi. Ibodatxona qurilish loyihalarining ilk me'morlaridan Antemi va Isadori vafot etgani uchun uni qayta qurish ishlari Isadorining jiyani kichik Isadoriga topshiriladi. Bu yodgorlik umumiy 400 yil umr ko'radi.
Tarixdan siz u bizga ma'lumki, 1204-yilda 4-chi Salb yurishi bosqinchilari Vizantiya imperiyasining poytaxti sanalmish Konstantinopolga bostirib kiradi. Ular shaharni va Sofiya ibodatxonasini shafqatsizlarcha vayron qiladi. Tarixchilar bu voqeani dunyo yaratilgandan buyon sodir bo'lgan eng og'ir talon-taroj deb qayd qiladi. Salb bosqinlari tugagach esa Sofiya ibodatxonasi o'zining avvalgi shon-shuhratidan ham mahrum bo'ladi. 1453-yilda Fotih Sulton Mehmet II Konstantinopol qarshisida o'z lashkarlarini to'playdi va shaharni qamal qiladi. 53 kun davom etgan qamaldan so'ng u Vizantiya imperiyasining poytaxtini taslim etadi. O'sha paytda Konstantinopolni qo'lga olgan musulmonlar to'g'ri Sofiya ibodatxonasiga kirib borishadi va ulamolar uni shu kundan e'tiboran masjid deb e'lon qiladi. Keyingi 500 yil davomida ushbu yodgorlik masjid maqomini o'zida ushlab turadi. Avvalgi naqshlar o'rnini Qur'on oyatlari egallaydi. Bundan tashqari, masjidning tashqi tomonida musulmonlar tomonidan 4 minora bunyod etiladi. Minoraning ustki qismiga esa islom ramzi sifatida tilla va bronzadan ishlangan yarim oy o'rnatiladi. 20-chi asrga kelib, Turkiya hukumatining hukmdori Mustafa Kemal Atatürk bu yodgorlikni g'arb va sharqni birlashtiradigan timsol sifatida baholaydi. 1932-yili Mustafa Kemal Atatürk'ning buyrug'i bilan Ayo Sofiya masjidi yopiladi. Yetmaganday, uning o'rta asrlarga doir bo'lgan nasroniylikni targ'ib qiluvchi barcha yozuvlari qaytadan ochib chiqiladi. Keyin esa rasman aniq sanalarda 1934-yilda Sofiya ibodatxonasi muzey deb e'lon qilinadi. Qirol Yustinian davridan boshlab deyarli 14 asr davomida insoniylik va ilohiylik ramzi sifatida qad ko'tarib turgan yodgorlik shu tariqa, ya'ni tushunganingizdek, Mustafa Kemal Atatürk'ning buyrug'i bilan muzeyga aylantiriladi. 1985-yilda u UNESCO'ning jahon madaniy merosi ro'yxatiga ham kiritiladi. 2020-yilning 10-iyul kuni Turkiya Respublikasining prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Istanbuldagi Ayo Sofiya muzeyini diqqat bilan eshiting, qonunan muzeylik maqomidan rasman mahrum qiladi va Erdoğan Ayo Sofiyani yana masjid deb e'lon qiladi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Ayo Sofiyada diniy marosimlar o'tkazish boshlanishiga ruxsat beruvchi qarorni imzolagandan so'ng masjidga aylantirilgan muzey ibodatxonada 2020-yilning 24-iyulidan boshlab namoz o'qish boshlanadi. Turkiya prezidenti boshqa tarixiy masjidlar qatorida Ayo Sofiyani ham sayyohlar uchun ochiq bo'lishini ma'lum qiladi. Shubhasiz, bugungi kunda Ayo Sofiya Turkiyaning eng diqqatga sazovor joylaridan biri bo'lib, unga inson kamida umrida bir marta tashrif buyurish kerak. Ishonamizki, mavzuni sizda bu borada boshqa savol tug'ilmaydigan darajada bayon qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.